ana bizga Ulug'bek aka kelgan. Qandaysiz aka? Yaxshi, Xudoga shukr. Qanday bochka? Bochka zo'r, yaxshi. Istiyaptimi? Ha, zo'r istiyapti. Xudoga shukr. Birinchi bor hijama qilyapsiz? Ha, birinchisi. Qo'rqmaysizmi? Yo'q. Gap yo'q aka, xush kelibsiz. Mana Ulug'bek akaga hijama qildik. Bochkadan chiqib yotishdi, mana hijama qilib tashading. Ulug'bek aka qanday o'tdi? Zo'r o'tdi, Xudoga shukr. Zo'r xolos. O'g'irmadimi? Yo'q. Gap yo'q aka. Bu videolarni sizga ham tashlaymiz inshaalloh. Kelinglar do'stlar, mana o'g'irmaydi, hammasi zo'r o'tadi inshaalloh.